Salom, do'stlar. Sizlar bilan o'sha kanal. YouTube kanalim Minecraft. Sizlar bilan o'sha Kamronbek. Bugun Minecraft o'ynamaymiz, lekin rasmlarni montaj, rasmlarni o'zgartirishdan o'ynaymiz. Mana bu rasmni, masalan, mana qilamiz. Xo'sh, mana bu yerini turib, buni mana bu yerini yo'q qilib, bunday qilsak bo'laveradi. Keyin yes, keyin bunaqa qilishingiz smile, masalan, qora ochki yo'q ekan, bo'lmasam qora ochki qo'yardim, zo'r. Молодец. Keyin esa, xo'sh, yo'q, bu emas. Ha, mana liginaqa qilib qo'yamiz. Original oyoq deb turganiga o'xshab. Shakolashni bosamiz, mana o'zgardi. Xo'sh, mana buni olib tashlasa bo'lmaydi ekan, mayli. Iya, to'xtang, bitta xatolik chiqib qoldi bunda. Pichi, pichi, a, pichi, mana bu yer chiqib qolgan ekan. Qidiruv joyi, ana, endi yo'qlasak bo'ladi. Tayyor. A, p, p, a, p, p chiqadi. Bo'ldi, tayyor, do'stlar. Videomiz ham tayyor.